Xo'p, Buxoro savdo majmuasining orqa tomoni, 17-Hamzam maktabining yon tomoni va Voenkomat yo'lidan 2-liniyaga joylashgan 4 xonali azizlar, polni jihozlari bilan yangi remontdan o'tgan konditsioner, televizor, zakaznoy eshikchalar, hozir ayni damda biza zal tomoniga ana kovralinlar to'shalgan, uy to'liq laminat qilingan. Tipovoy 4 xonali 3-qavat azizlar. Keyingi joylarini ko'ramiz. Yangi remontdan o'tgan hojatxonamiz, yuvinish xonasi juda ham chiroyli remontlarini taxlagan, kuxonda mebel, jihozlar, xolodilnik, avtomat, xo'p, choy ichadigan zona, romlari alishgan, otopleniyasi markaziy. Xo'p, keyingi xonamizga o'tamiz. Xo'p, kirib kelish eshigi, prixojka mebel yangi. Xo'p, родительский spalnimiz polni jihozlangan, mebellar bilan shkaf, oyna, televizor, eshiklar almashgan. Xo'p, va ikkita xonamiz, detskiy va yashash xonasi. Koridorimizga ana shunaqa skladcha bor, yo'q garderob. Lokatsiyasi azizlar 17-Hamza maktab, Voenkomat yo'li 2-liniya. Narxi keladigan bo'lsak, narxi 49500 va albatta kichkina zazorchasi bor. Telefon qilinglar, baraka qilinglar. Всех от души уважаем, премиум mulk.